Assalomu alaykum aziz yurtdoshim. Go'zal sado, dilxush navo, dilrabo taronalar, dilbar qo'shiqlarni hukmingizga havola etish muddosida tarannum ko'rsatuvi bila efirdamiz. Yana qalblarimizni dilxush qo'shiqlar bilan bahramand etish muddosida tashrif buyurgan mehmonlarimiz aynan siz aziz teletomoshabinlarning talab va istaklaringizga binoan taklif etilgan. Ko'rsatuvimizni tayyorlash jarayonida sizlarning qimmatli fikr va mulohazalaringizni, talab va istaklaringizni inobatga olishimizni eslatib o'tirishning hojati bo'lmasa kerak. O'tgan ko'rsatuvlarimizning birida ustozlar qo'shig'ini ijro etgan Xonzoda begim Fazliddinova juda ko'p teletomoshabinlarning e'tiborini o'ziga jalb etdi. Bizga juda ko'plab maktublar keldi, telefon qo'ng'iroqlari bo'ldi. Va ana shu istaklarni inobatga olgan holda biz yosh xonandamiz. Xonzoda begim Fazliddinovani ustozlari bilan birgalikda taklif etdik. Ko'rsatuvimizning aziz mehmoni, elimizning suyukli san'atkori, O'zbekiston xalq artisti ustozimiz Farog'at Rahmatova. Xonzoda begimni bevosita yaxshi ko'rgan ustozlari, elimiz suygan san'atkor Sanobar Rahmonova hamda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ilhomjon Jo'rayev. Ayajon, avvalo ko'rsatuvimizni aziz mehmoni bo'lganingiz uchun, taklifimizni rad etmasdan kelganingiz uchun chuqur minnatdorchilik izhor qilmoqchimiz. Bugun sizdek baxtli ayol, baxtli san'atkor yo'q desam xato qilmagan bo'laman. Mana chevara shogirdingiz bugun ko'rsatuvimizni nafaqat mehmoni, bitta qo'shiq ijro qilib, juda ko'pchilikning mehrini qozonib, mana bugun ustozlari bilan kelib o'tiribdilar. Ustoz shogirdlar haqida gapirsangiz. Juda ko'p ustozlarni bilasiz. To'g'ri. Shuhratjon, bu Xonzoda begim aytgan qo'shiqni men yoshlik paytimda aytganman. 24-25 yoshlarimda aytganman. Lekin bu xalq juda yaxshi ko'radigan qo'shiqdi, diyorimsan. Juda ko'p odamlar aytgan, ko'p san'atkorlar aytgan, menga murojaat qilishgan. Lekin o'zim orzu qilardimki, shu endi keksayib qoldim. Bitta kichkinagina shogirdim ham chiqsa-da, chevara shogirdim bo'lsa-da shu aytsa deb xursand qidirib yurardim, eslab yurardim. Endi qarangki, Xonzoda begimni kelgandan keyin otasi onasi olib kelgandan keyin uni ko'rdimda, butunlay mehrim tushib ketdi bu qizga mana. Chunki o'zim shunaqa paytda aytganman. Ashularni shunaqa paytda boshlaganman. Shunaqa paytda aytib mana Qashqadaryoda Bahrom Kamolov degan ustozim bo'lardi. O'sha kishi o'rgatardi. Shu baland pardadan aytaverar ekanman-da endi shu. Endi qarasam Xonzoda begim ham mani ko'nglimdagidek qilib aytyapti-da. Bundan kattaroq-kattaroq shogirdlarim aytsa ham bunaqangi yuragini qo'shib qittiqlaydigan joyini aytmasdan aytishadi-da. Lekin bu o'sha qittiqlaydigan joyini topib aytadi. Shuni eshitib juda xursand bo'ldim. Buni opa dadasi ham meni shogirdim, Mahmudjon. Aslidan endi u nevara shogirdim. Endi u bir joylikmiz u bilan. Endi shunaqa shulardan shu chiqqan farzand yomon bo'lmaydi. Chunki bizni mamlakatimizda otasi aytganlarki, san'atkordan yomon odam chiqmaydi deganlar. Muxlislar ham, ixlosmandlar ham har xil bo'lar ekanda. Bizni bizga eshitib kelganda bizga ertakdek tuyulgan, lekin shu bo'lgan voqeani sizlar o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rgansizlar. Ixlosmandlar, muxlislar sizlarni ko'raman deb shu muqimiy teatrning eshiklarini sindirib olgan ekan. Har bitta spektakldan keyin eshik yangilashar ekan. To'g'ri. Tohir va Zuhroda Zuhroni, Farhod va Shirinda Shirinni qoyil maqom qilib ijro qilgansizki, hali hanuz xalqimiz shu Farog'at Rahmatova desa, yo Zuhroni yoki Shirinni yodiga olishadi. Hozir o'zingiz aytdingiz, endi gapingizdan ushayman, shogird bo'lib, sal yomonroq shogird bo'laman sizga. Duo qilgansiz meni ham sahnaga chiqishimdan oldin. Albatta, otqa berganman sizga. Shu kechasi turib, ayt ber so'zlarni desa, ayt beraman dedingiz. Ha. Qalamlar ayt bering Zuhradan. Qalamlar tosbingda matlar doim taloshingda. Endi tayyorlamasdan kelganman-da. Tayyorlanib kelganimda endi sizga chiroyli qilib aytib berardim.
qalamlarni, ishq selnisi bilan birga aytishardi ekan. Mahmudjon G'ofur bilan ey quyoshni tengma-teng aytishardi ekan. Bitta o'zingiz aytib bering. Bitta o'zingizdan eshitay. Mayli. Son. Ey quyosh, ko'rsat yuzing, tundan bag'ir qonlanmasin. Ey quyosh, ko'rsat yuzing, tundan bag'ir qonlanmasin. Endi sizdan eshitdim. Bunga juda xursandman. Endi mana chevara shogirdimdan bitta eshitaychi. Qani, ashlanmi qanaqa qilib aytayapti? Yana jilolarini chiroyli qilib beryaptimi bu? Xonzoda begim, qanaqa qo'shiq aytib bermoqchisiz? Men bugun Farvot ayamdan o'rgangan Habibi she'ri bilan Diyorimsan qo'shig'ini aytib bermoqchiman. Bajondil tinglaymiz. Hurmatli diyorum sen, ko'p zahmat ila topgan jonni, baxtim sen bahorim sen. Jonim kabi asrayman, nomusilarim sen. Ko'nglim ochilur baxsam jonni, aram qarorim sen. Shu qizimga omadlar tilayman. San'atdagi yo'li ravnoq bo'lsin ilohim. Menga o'xshagan shuncha ko'p yillar san'atga xizmat qilsin. Onajon, labbay bo'lam. Yana bir bora ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Tanajoningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Endi sizni urintirib qo'ymaylik-da, sekin kuzatib boraylik. Rahmat bolam. Xalqda shunday ixlosmandlar borki, Ilhomjon Jo'rayevni hech bir qo'shig'iga biron bir qo'shiqni alishmaydigan ixlosmandlar bor. Ana shu ixlosmandlar bilan men tanishman.
siz icra etken qo'shiqlarni biro yoki shogirdlaringiz icra etsa ham yo ilhom aka aytmabdi deb qo'yishadi. Sababi nima? Yaxshi so'zmi? Yaxshi musiqami? Yoki ovozni rangimi? O'sha qo'shiqqa yuragini berib aytish bo'lsa kerak. Qo'shiqqa albatta so'z, musiqa aytmoqchi. Bular birgalikda bo'lsa chiroyli, lekin o'sha harakat aytganingizda yuragini qo'shib, yuragidan chiqqan qo'shiq boshqacha tursa kerak. Siz bilan suhbatlashib turibman-u, lekin ko'nglimdan bir narsa o'tyapti. Teletomoshabinlarimiz shu Shuhrajon savol bermasa-da, endi bir qo'shiq aytib bersangiz degan fikri bersa deb turgan bo'lsa ajab emas. Jonimiz bilan. Qanday qo'shiq aytib berasiz? Inson yoshligida qachon katta bo'lar ekanman deb intilar ekan oldik. Keyin yoshingiz bir sal ulug' bo'lgandan keyin eh esizgina yoshligim. Yoshligimda qanday edim degan fikrlar. Bil yoshlar yili. Shunga baholi qudrat qo'limizdan kelgancha bir ukamiz Ibrohim Rizayev degan yigitni qalamiga mansub yoshlik haqida qo'shiq aytganmiz, shuni tomoshabinlarga havola qilsak. Bajon dil tinglaymiz. Marhamat. Sochlarimga qoralabdi oq yoshlik sendan ketkim yo'q meni sochlarimga qoralabdi oq yoshlik sendan ketkim yo'q meni yuragimga kirdi bir titroq Yuragimga kirdi bir titroq Yoshlik sendan ketkim yo'q meni Yoshlik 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 sendan ketkim yo'q meni Sulularga so'ylab she'r g'azal Umr o'tdi o'tgan kun go'zal Sulularga so'ylab she'r g'azal Umr o'tdi o'tgan kun go'zal Endi sen ham topkingmi o'sana Endi sen ham topdingmi o'sana Yoshlik sendan ketgan yo'q meni Yoshlik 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 sendan ketgan yo'q meni Ellikta ham yonar yuragim
birlikte hem yona yüreğim. Yoşlik senden ketken yulmeni. Yoşlik, yoşlik, yoşlik senden ey ketken yulmeni. Yaşlık, yaşlık, yaşlık senden ey, ketken yok benim. Rahmat, salomat bo'ling. Qo'shig'ini tinglash jarayonida yuragimda bir his tuyg'u paydo bo'ldi. Bu tuyg'uni savol bilan, murojaat bilan qondirmoqchiman. Farzandlardan o'zingizga o'xshagan yoki sizni yo'lingiz tutganlari bormi? Ha, Shuhrat bey, bizda 4 ta farzandimiz bor, 2 o'g'il, 2 qizimiz bor. Endi shu o'g'limizni kichkinasi konservatoriyada an'anaviy ijrochilikda tahsil olyapti. Ajoyib emas, endi bir yaxshi xonanda, bir chiroyli qo'shiqchi bo'lib yetilsa ajab emas. Umidingiz bor? Umid bor, albatta. Men bugun teletomoshabinlarning talab istaklariga binoan taklif etilgan Sanobar Rahmonovaga nazarimda juda ham ko'p savollar bo'lsa kerak. Chunki elimiz, xalqimiz doimo ustozlar qo'shig'i yangrasa, Sanobar Rahmonova har bitta insonning qalbiga yana boshqatdan kirib kelaveradi. Sababi nima ekan? Siz nima deb o'ylaysiz? Bu ko'rsatuvni ashaddiy muxlisiman men, doim ko'rib boraman. Bizga ham shunchalik hurmat qilib taklif qilganingizlar uchun o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Endi bu ustozlar qo'shig'iga kelsak, haligi vatanni, onani, madhini yozib ham tugatib bo'lmaydi, bir aytib ham tugatib bo'lmaydi. Shular qatoriga shu ustozlarni ham qo'shmoqchiman men. Shu ustozni ham tarifini, bahosini bir aytib tugatib bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Endi bu qo'shiqni xalqimizga shunchalik singib ketishiga shu so'z bilan musiqani bir-biriga hamohangligi deb bilaman. Shogirdingiz, go'zal qizingiz haqida nima deya olasiz? Shu ko'rsatuvlarning birida, bu qizni ijrosida shu ustozlar qo'shig'ini eshitib qoldim. İcralari juda menga yoqdi, xursand bo'ldim, ko'zlarimga hatto yosh keldi. Shu qizni izlab topaman deb niyat qilib qo'yuvdim. Mana bu qizni o'zi meni topdi. Qolaversa, bu qizni dadalari bilan, kota dadalari bilan biz ham yurtimiz, andijonlik. Ularni san'atiga men qoyil qolaman. Mana endi bu qizlari ham, nevaralari ham ijro etyapti ekan, juda xursand bo'ldim ijrolarini ko'rib. Sanobar opa, hozir ustoz shogird shu ustozlar qo'shig'ini birgalikda ijro qilib bersanglar nima deysiz? Stop.
yaş almış karavretim, yüzüngizden ustazlar. Yaş almış karavretim, yüzüngizden ustazlar. Fan bağlı şeyler. Güzel koşkını güzel tarzda takdim etkeniniz için minnettarlık bildiriyoruz. Kursatığımızda çok yaşlarımız koradı. Bana çokçilik hazır yaşlarımız bunlar ailevi sanatkarken, bana turmuş ortağı sanatkarken, özleri sanatkarken deyip kongillerde yaşlarımız savol payda bo'lgan bo'lishi mumkin. Sanatkarını ayoli qanday bo'lish kerak? Sanatkarını ayoli bo'lish osonmas. Şimdi ailede asosan erkek kişi birinci orunda duradı. Lekin ailenin yetekçisi ayol kişi buluş gerek deb oylayayım ben. Hali ki bir kitapta okuyayım ben. Ailede birinci tinçliği buluş gerek. Aile tatlı, aile yaxşı bulsa, qolgan işlerim yaxşı buladı. Köpçelik sizi hakikaten baxtli, ailenin baxtli bir kese deyişedi. Kanda yarışkansız. Yaş kızlar izgini, madem maslahat bergen bulardınız. Men uchun hayotda oilam birinchi muqaddas. Shu oilamning tinchligi, totuvligi, farzandlarim, turmush o'rtog'imning sog'ligi birinchi o'rinda men uchun. Shular sog'lom bo'lsa, shu oilam tinch bo'lsa, men uchun bu juda katta baxt. Shu narsani men hayotimda o'zimga shior qilib yashayman. Shu yoshlarimizga ham shuni maslahat bergan bo'lardim. Fikringizdan bitta narsani o'qidim ki, o'zingiz aytib o'tdingiz, oila men uchun muqaddas deb. Mening nazarimda oila har bir kishi uchun muqaddas bo'lish kerak. Ana shunda ana shu muqaddas oilalardan tinch osoyishta jamiyat paydo bo'ladi. To'g'ri. Ilhom aka, qaysi qo'shiqni aytib bermoqchisiz? Do'stlar haqidagi qo'shig'imizni aytib bermoqchimiz. Bu qo'shiqni muallifi shifokor dostumuz Nematjon Oripov. Endi buni qo'limizdan kelganicha qo'shiq qildik buni. Shu qo'shiqni hozir ruxsat bersizlar shuni ijro etsak. Ilhom aka, o'zingiz aytingiz ruxsat bersanglar dedingiz. Endi ruxsatdan oldin yana bitta iltimosimiz bor. Bilan. Bilamiz hali Andijon ijrochilik maktabi haqida gapirib o'tgan bo'lsak, Andijon san'atkorlarni, san'at darg'alarini yurti desak ham bolag'i emas. Shu o'rinda so'z ustalari ham bisyor. Andijonda juda askiyaga ko'ngli keng xalqni. Xuddi shunday san'at borasida ham ijrochilikka ham ko'ngli keng. Ana shu ko'ngli kenglik barobarida biron bir badiha aytib bersangiz, bir xuddi askiyachi birdaniga so'zamol bo'lib so'z topib ketgandek qo'lingizga she'r tushsa darrov bir musiqa yoki yovvoyi yo'lda bir narsa ayta oladigan holatdasiz. Shunday emasmi? Albatta. Mayli, qo'ldan kelgancha. Boshingni toshga ur ming bor. Boshingni toshga ur ming bor. O'zingdan o'zga yor yo'q.
tunu uchun yig'lagin abgor o'zidin o'zga yo'qdir ko'zingni tikmagin ey do'st ko'ngil g'ordir ko'ngil g'ordir na tubi bor na nuri bor o'zidin o'zga yo'q yashang biz hozir bemalol yana eshitishimiz mumkin edi juda chiroyli ketayotgandi. Rahmat. Ancha hayajonga qo'ydingiz biz. Sog' bo'ling. Endi bu katta ashullarni navarasi desak xato qilmagan bo'lamiz. Rahmat. Endi e'lon qilganimiz o'sha do'stlar qo'shig'ini xo'p bo'ladi. Havola qilsangiz. Başım Başım yastığlarga batken günlerim Gözümde yaş tanglar atken tüllerim Tanemden iyi dert var tartken günlerim Meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim Meni yolg'iz qo'ymang aziz Yostiqlarga botgan kunlarim Ko'zimda yosh tonglar otgan tunlarim Boshim yostiqlarga botgan kunlarim Ko'zimda yosh tonglar Otgan tunlarim Tanamda niyat dard bor Tortgan kunlarim Meni yolg'iz qo'ymang Aziz do'stlarim Meni yolg'iz qo'ymang Aziz do'stlarim dertlerimga tabirim necat Güya kuş gibi haksam gel kanat Berşe şadligimga şeriksiz abanat Mene yalnız koymayın aziz dostlarım Meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim
meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim boshim yostiqlarga botgan kunlarim ko'zimda yosh qo'ylar otgan tanamdan dert var tortgan kunlaring meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim doim omon bo'ling aziz do'stlarim aziz do'stlarim doim omon bo'ling aziz do'stlarim yashang salomat bo'ling do'stlar omon bo'lsin do'st bilan obod uying gar bo'lsa u vayrona ham do'st qadam qo'ymas ekan vayronadir koshona ham haqiqatan ham do'st bilan uylarimiz obod bo'lsin mana qo'shiq ijro etilyapti-yu bizi sozandalarimizga bir e'tibor berib o'tmoqchimiz bizi milliy sozlarimiz bilan bir qatorda gitara sozi ham bugun mana ishtirok etyaptilar ko'pchilik o'ylangan bo'lishi mumkin shu sozni yonida turgan sozandani yana bir uskunasi bor ekan bu uskuna nima ekan deb bu uskuna kompyuter bu kompyuter demak gitarani nay qilishi mumkin yoki bo'lmasam tambur yana qanaqa ovozlar bor nechta ovoz bor juda ko'p ovozlar bo'lsa kerak lekin shuni ozgina badiha chalib bersangiz nay yoki boshqa bir sozlarni ovozida hozir chalib berishga harakat qilamiz qarang chaluvdi shekillari bitsa jarayonda qani akardion ovozida xorazm kuyi lazgina chop beraman qahramon aka yordam berasiz hozir bu yerda bizda turk nay degan narsa bor endi bu yerda nayi akalarimiz nima qilmas ekan endi shunga yaqinroq bir narsa chop bersam baribir jonli nayni oldida kompyuter nayi xijolat qilar ekanda albatta qani eshitamiz yashang salomat bo'ling mana sizni ijroyingizni tinglab turib
o'zingizni gapingizdan ham bitta narsa aniq bo'ldiki, baribir tabiiy narsa tabiiy ekan. Albatta. Ha? Albatta. Jonli tabiiy bo'lgani ma'qul ekan. Albatta. Qanchalik kompyuter texnologiya rivojlanmasin, jonliga yetib kelmas ekan. Baribir siz ijroingizdagi hozirgi ajoyib ohanglar bizga ma'qul keldi. O'ylaymizki, yana keng imkoniyatlardan buni foydalanasiz. Salomat bo'ling. Sanavor opa, hozir do'st haqida o'qigan satrlarimiz O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidov qalamiga mansub. Yana u kishining qalamiga mansub Yoshligim nomli qo'shig'ini ijro qilgansiz. Shu qo'shiqni yaratilish haqida gapirib bersangiz. Bu qo'shiqlarim, bu qo'shig'im ham juda ko'p qo'shiqlarim qatori shu ustozim G'ulomjon Ro'ziboyev musiqasi bilan Erkin Vohidov so'ziga yozilgan qo'shiq. Yoshingiz sal kattaroq bo'lgandan keyin baribir yoshlikni qumsamagan, yoshlikni eslamagan, yoshlikni eslaganda hayajonga tushmagan inson bo'lmasa kerak. Shuning uchun shu qo'shiqni ijro etib bermoqchiman. Ham mana bu yil yoshlar yili, yoshlar telekanali ekan. Shu qo'shig'imni endi esda qolganicha, qo'ldan kelganicha harakat qilib ijro etib bermoqchiman hozir. Bajondil tinglaymiz. Yoshligim kel kuyga to'lgan qalbim oltin sozi bo'l Yoshligim kel kuyga to'lgan qalbim oltin sozi bo'l Men qo'shiq aytay turib lafzi jur avoz Oqsin baxtli umrim kuy bo'lib ohang bo'lib dilga oqsin baxtli umrim kuy bo'lib ohang bo'lib sen uning oromi joni gul yor shahnoz Shundan mendan rozi bo'l. Xalqimga
salomat bo'ling. Yoshlik haqidagi qo'shiq ovoz ham ana shu yoshlardek jarangdor chiqdi. Doimo mana shu jarangdor ovozingiz avvalo oilangizga, farzandlaringizga, el yurtga xizmat qilsin. Rahmat. Meni nazarimda ikkalinglar birgalikda biron bir narsa aytib bermasanglar bo'lmasa kerak. Nima deysiz Ilhom aka? Rahmat, Suratbek. Sanabarxon bilan birgalikda mana bu hali ko'rganimiz musiqa asboblarining yordamida onalar haqida bir chiroyli qo'shiq aytib bermoqchimiz. Marhamat, tinglaymiz. Mehrim kuşi bağın, ana canım mehriban. Gül tüteyi, mehrim kuşi bağın, ana canım mehriban. Bağ yaratken bağ ana canlar mihriban ana canlar mihriban Seni yarattın cismi canim Közge nur verdin özin Yok acab kim güllerinde Bulsa kurban cismi can Gülçten ay mühürüm koşup an Ana canım mihriban Ana canlar mihriban Ana canlar mihriban
oilangizga tinchlik, xotirjamlik, barakot tilaymiz. Onajonlar mehribon degan qo'shiqni tinglagan har bitta inson men nazarimda onasini, allasini sog'ingan bo'lsa ajabmas. Sana baraka. Musiqasiz, o'zingiz farzandlaringizga aytgan alladan ikki qator aytib bering. Alla aytay canım bana kulak salgın Allah Allah aytay canım bana kulak salgın Bejizga so'ramadim. Haqiqatan ham hozirgina ijro etilgan ona haqidagi qo'shiqdan keyin hamma onasini, allasini sog'ingan bo'lsa kerak. Yurtimiz hamisha tinch bo'lsin, elimiz omon bo'lsin. Beshiklarimizda alpomishlar, barcha noylar ulg'aysin. Mana shu xalqqa xizmat qiladigan, elni davrug'ini doston qiladigan farzandlarimiz barkamol bo'lib voyaga yetsinlar. Yana ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Thank you.